Mavzuni davom ettiramiz. Poytaxtimizning Uchtepa tumanida mudhish yo'l transport hodisasi yuz berdi. Endigina 2 yoshni qarshilagan qizaloq vafot etdi. Hozir shu haqda. Yo'l transport hodisasi. Bu so'zlarni eshitganimizda beixtiyor haydovchi yoki yo'lovchiga hech narsa qilmadimikan, omonmikan deb qolamiz. Aybdorchi? Qoidani buzayotgan, tezlikni oshirib tartiblarni mensimaganlar ham aslida begona emas. Siz u bizning hamshaharlarimiz, mahalladoshimiz bo'lishi mumkin. Bu yerda eng muhimi buzilgan qoida evaziga fuqarolarning tan jarohati olishi, eng achinarlisi esa bir insonning bu dunyoni erta tark etishi. Masalan, 2-iyun kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, soat taxminan 12 larda Uchtepa tumani Xondabir mahallasida yo'l transport hodisasi ro'y bergan. Spark rusumli avtoulov haydovchisi 2018 yilda tug'ilgan, endigina 2 yoshga kirgan qizaloqni urib yuborgan. Orqadan mahallada o'tirgan 4-5 ta odamlar meni o'y deb qo'lni ko'tarib to'xtatishdi. Qo'lni ko'tarib to'xtagandan keyin men to'xtadim. Va mashinamdan tushib qarasam, yo'lda 2 yashar, 2.5 yasharli qizcha qon oqib yotgan ekan. Keyin biz uni tezlikda olib Chilonzordagi 16 shahar shifoxonasiga olib keldik. Shifokorlarning olib borgan sa'y-harakatlarga qaramay, qizaloq vafot etdi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, mazkur ko'ngilsiz holatga sabab sifatida haydovchi qarovsiz qolgan yosh bolani ko'rmay qolib urib yuborgani ko'rsatilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari voqea sodir bo'lgan mahallada yana shunday holat kuzatilmasligi uchun fuqarolar bilan tushuntirish ishlarini olib borishdi. Mahalla faollari bilan bo'lib o'tgan muloqot davomida haydovchilarning aynan shu mahalladagi xatti-harakatlari tahlil qilindi. O'z fikrini bildirganlar ham karantin paytida deyarli maktab yoshidagi va yosh bolalar uydaligini hisobga olgan holda ularni bir zumga ham yolg'iz qoldirmasliklari kerakligini ta'kidlashdi. Albatta, bu sodir bo'lgan yo'l transport hodisasini o'rganib chiqishimiz davomida hali tergov, surishtiruv jarayonlari davom etyapti, lekin shungacha bo'lgan holatda ko'rishimiz mumkinki, haydovchimizni o'ziga belgilab berilgan yo'l harakat qoidasini talabini bajarmasligi yoki ota-onalarimiz tomonidan o'sha bolani bir minutga bo'lsa ham qarovsiz qoldirmaslik kerakligini bir ozgina hushyorligimizni yo'qotganligimiz oqibatida ushbu holat sodir bo'lgan deb bilamiz va bu kabi holatlarni sodir bo'lmasligi uchun albatta ota-onalarga murojaatimiz farzandlarimizni mana yozgi ta'til davrida shu karantin qoidalariga yo'l harakat xavfsizlik qoidalariga rioya qilib harakatlanishlari bo'yicha o'zini bir nazoratini kuchaytirishlarini so'rab qolgan bo'lar edik. Bo'lib o'tgan voqeadan aybdor qidirish fikrdan yiroqmiz. Ammo lekin haydovchilar harakat davomida hech narsaga chalg'imasa, ota-onalar ham o'z jigarbandini qarovsiz qoldirmasa, mana shunday dilni xira qiladigan voqealar sodir bo'lmas edi. Mana bu yo'l transport hodisasiga ham e'tibor qarating. Tungi soat 3 larda Mirobod tumani Nukus ko'chasida joylashgan chorrahada Lacetti va Spark ishtirokida yo'l transport hodisasi yuz bergan. Navbatchilik qismiga yetib kelgan xabar asosida voqea joyiga yetib borgan yo'l patrul xizmati xodimlari jarohat olganlarni tez yordam mashinasida shifoxonaga yuborishgan. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, fuqarolarning ahvoli yaxshi. Guvohi bo'lganingizdan shuni xulosa qilish mumkinki, o'rnatilgan tartib-qoidalar buzish uchun emas, qat'iy amal qilish uchun chiqarilgan. Xulosa o'zingizdan.